assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosing assalomu alaykum qadrli o'quvchiqlar mana bugun biz sizlar bilan e yigirma to'rtinchi darsimizni birinchi qismiga yetib keldik demak odatdagidek yangi so'zlar bilan boshlaymiz demak boshladik chong so yoki chong so, -hada. Çong -so chong so bu tozalash degani chong so hada esa tozalamoq fel fe'l so'z turkumiga mansub bo'ladi hadani qo'shsak yoki chong sorul hada tozalamoqa ha. keyingi so'zimiz nacham natcham kunduzgi uyqu ya'ni nat degani kunduzi cham esa uyqu ya'ni kunduz uxlash degani odatda koreyslar kunduz uxlamaydi biz o'zbeklarda ko'p uchraydi kunduz uxlash lekin ularda ham ushraydi faqat dam olish kunlari ish kunlari chunki ularda ish kunlari dam oladigan odam juda yam kam bo'ladi bizda ko'proq nisbatan keyingi so'zimiz mam dero mam dero xohlaganda yoki xohlaganingizdaqa degani kona kona yoki degani akki akki musiqa asbobi sonaso biror narsa qilib bo'lib, ha, naso, busa, bolib. Naso, bolib. a feldan keyin qo'yiladi bu hagonaso bo'lsa qilib bo'lib biror narsa qilib bo'lib buni keyingi slaydlarda to'liqroq tushuntirib o'tamiz ina yoki na bu biror narsami yoki boshqa narsa degan paytda ishlatiladi buni aniqbitta slaydda tushuntirib o'tganmiz o'sha paytda to'liqroq tushunib olasizlar yong'uk yong'uk teatr degani samul nori samul nori bu koreys milliy cholg'u asbobi hisoblanadi samul nori do'mbiraga o'xshagan narsani maxsus tayoqcha bilan urib ovoz chiqarib musiqa asbobidan foydalanishadi keyingi so'zimiz sida sida foydalanmoq degani yoki qo'llamoq biron narsani degani buni ham keyingi slaydlarda tushuntirib o'tamiz demak yangi so'zlar bilan tanishib oldik demak birinchi grammatik qoidamiz felning o'zagiga ko naso' qo'shish koş orqali o'zbek tilidagi ib bo'lib ya'ni biror narsa qilib bo'lib degan ma'noni bildiradi demak hozir quyidagi gaplarda ko'rib o'tsak aniqroq tushunib olamiz demak sesu u ha, sesurul hada degani yuzini yuvmoq degani yuzni yuvmoq, ertalab turib yuz tishlarini yuvmoq sesurul hada deyishadi işte 세수를 하고 나서 아침을 ya'ni yuz qo'limni yuvib bo'lib achim degani ertalab degani lekin yemoq undan keyin yemoq fe'li keladigan bo'lsa ertalabki nonushta degan ma'nosini bildiradi sbu ushbu so'zimiz demak yuzimni yuvib bo'lib ertalabki nonushtani yani yeyman deyapti demak kinoni ko'rib bo'lib kofexona uh, ya'ni kofe shopga ya'ni kofe kafetariya kofe sotadigan choy sotadigan joyda de tabang deyishadi tabanga bordim yoki tabanga ketdim deyapti bo ya'ni tushuntirish solyo degani tushuntirish degani tushuntirishni eshitib de bo'lib bilmasangiz dega tushunmasangiz de tarjima qilamiz o'zbek tiliga tushunmasangiz so'rang deyapti demak o'zbek tilida ham tushuntirishimni eshitib bo'lib tushunmasangiz so'rang deb tarjima qildik demak rostdan ham shunday demak tushuntirishni eshitib bo'lib tushunmasangiz so'rang degan demak ushbu grammatik qoidamiz tushunarli bo'ldi degan umiddamiz bu o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushadi faqatgina ma'nosini bilib olsanglar bo'ldi o'zbekchasini hagonaso qilib bo'lib pogonaso doğru ko'rib bo'lib dikonaaso eshitib bo'lib yana bir narsani oldingi darslarda ham aytib o'tganmiz hozir ham aytib o'tishni joiz deb topdim chunki pachchimda t kelib undan keyingi harf k kelyapti mana tko emas buni unaqa o'qimaydi qachonki patchim patcim kelsa pathchimdan keyin undosh harf kelsa ushbu patchimdagi harfimiz odatda sakson to'qson foiz yuz foiz emas sakson to'qson foiz undan keyingi harfga moslashadi tiko bo'ladi ko <tipko> emas titko deyish qiyinroq tikko deyish oson shuning uchun koreyslar ko'proq talaffuzga oson bo'lishi uchun shu qoidani kiritishgan tiko <tipko> emas demak tushunarli ushbu slaydimiz tushunarli bo'ldi degan umiddamiz endi keyingi slaydimiz ot so'z turkumidan keyin agar pacchin bo'lsa ya'ni undosh harif bo'lsa ina agar ochiq bo'lg'in ya'ni pachchin bo'lmasa unli harf bilan tugasa oddiygina na qo'shimchasi qo'shish orqali o'zbek tilidagi m biror narsa masalan bugun futbolmi ma, biror narsa ko'raylik yoki bugun pivami biror narsa ichaylik va hokazo o'zbek tilida ham ko'p aytiladi bu narsa shuning uchun bu o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushadi hozirgi quyidagi gaplarni ko'rib o'tsak aniq tushunib olasizlar yoki m deb tarjima qilishimiz mumkin o'zbek tilida yoki m biror narsa quyida ko'rib o'tamiz chomshime chomshum ramyoni demak tushlikka ramyonmi biror narsa yemoqchiman demak to'g'ridan to'g'ri o'zbek tiliga tushyaptia o'zi yoki deb tarjima qilish ham mumkin lekin bu yerda o'zbek tiliga eng yaxshi variant m biror narsa deb tarjima qilsak aniqroq bo'ladi demak abedga ramyonmi biror narsa yemoqchiman demak -doğru to'g'ridan to'g'ri tushdi keyingi gapimiz iryo ire demak yakshanba kunida de, yoki yakshanba kuni kinomi biror narsa ko'rgani boraylik demak to'g'ridan to'g'ri yuz foiz to'g'ri tushyapti o'zbek tiliga bu keyingi gapimiz shigani semyon chana vaqtingiz bo'lsa biror stakan choymi ichaylik choymi biror narsa ichaylik deyapti demak bu o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tushyapti shuning uchun shunaqa deb yodlab olishinglarni so'rayman boshqa kitoblarda qanaqa berilgan buni tarjimasi bilmayman lekin biz o'zimiz qoida chiqardik m biror narsa deb tarjima qilsak aniqroq bo'lar ekan m yoki biron narsa xohlasangiz mni qo'sishingiz mumkin xohlasangiz m biron narsa deb aytishingiz ham mumkin bo'ladi demak tushunarli bo'ldi degan umiddamiz keyingi grammatik qoidamiz fe'lning o'zagiga kona qo'shib va yana fe'l fiil, fe'ldan foydalanamiz ya'ni biror narsa qilaman yoki biror narsa qilaman ikkita fe'lni o'rtasiga qo'yiladigan <imitabiliyakoyim> tagona, Eltalab, chikaman, yoki qo'shimchasi bu o'zbek tilidagi demak quyidagi gaplardi ko'rib o'tamiz achime tagona tayo ertalab avtobusga chiqaman yoki metroga chiqaman biror joyga borish uchun universitetga borish uchun masalan ertalab avtobusga chiqaman yoki metroga chiqaman keyingi gapimizda chibe hagona uyga telefonni qilaman yoki xat yozaman uyga telefon qilaman yoki xat yozaman demak yuz foiz tushunsa bo'ladi o'zbek tiliga bir xil iryo iren hamnika ya'ni yakshanba kuni nima qilasiz kunduzgi uyquni uxlayman ya'ni kunduz uxlayman yoki kino ko'raman deyapti demak tushunarli hech qanday muammosiz tushunsa bo'ladi o'zbek tiliga bir xil o'zbek tili bilan struktura jihatdan faqat so'zlarni tarjima ohangi hech qanaqa yaqinlik joyi yo'q faqatgina struktura grammatik strukturasigina o'xshaydi xolos o'zbek tiliga demak aziz o'quvchilar shuning bilan ushbu darsimizni tamomlaymiz sizlarga uyga vazifa grammatik qoida ibora va yangi so'zlarni yodga olinglar ular ishtirokida turli xil gaplar tuzinglar shunda esinlarda yaxshi qoladi kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki biz tarafimizdan qo'yilgan xatoliklar bo'lsa kommentda qoldirishinglar mumkin biz albatta javob beramiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling omon bo'ling